Assalomu alaykum hurmatli aziz novoylar, aziz novoy xonakalarimiz a'zolari. Bugun yana bitta apparatimiz tayyor, xudo xohlasa sinov jarayonida. Mana hozir ishlatib ko'ribdi, yaxshi, ishlashlari zo'r. Aziz obunachilar, har xil savollar bo'libdi. Nimaga siz ozroq qilib chiqarmisiz apparatni, bittalik qilib? Bittalik bo'lsa ozroq chiroyli bo'lsa ko'p kishi oladi deb savollar qilishdi. O'shalarni aytib o'taman, aziz obunachilar, o'zingiz ko'rasizlar. Keyin videoni oxirida o'zimiz Namangan shahri To'raqo'rg'onga Angor post shuni yoniga o'rnatilgan apparat, o'shalarni ham ko'rasizlar ishlatish jarayonini. O'shani qo'yamiz, aziz obunachilar. Like bosib esdan chiqmasin. Novoy tanishlarga bu videoni ulashib qo'yasizlar, xudo xohlasa sizlardan yordam bo'ladi tarqalishiga. Biz videoni ko'raveramiz. Mana aziz obunachilar, apparatimiz hozir sinovdan o'tibdi, ishlash jarayoni. Shu yerda sexda yaxshilab sinab ko'rib, keyin yo'lga chiqamiz, keyin olib borib o'rnatib yurg'izib beriladi. O'zi endi buni o'chirib turaman. Xo'p, aziz obunachilar, mana 3-tali apparatimiz. Asosan shu o'zimizni vodiy nollarga sifat chiqarish uchun 3-tali qilingan. 1-tali apparat qiladigan bo'lsa, haqiqatda ancha orzon bo'ladi. 1-tali apparatda uni ichida motori bo'lmaydi, sistemasi bo'lmaydi, naqib bunaqa ko'p list ishlatilmaydi. Umuman hech qancha rasxod ketmaydi 1-talikka. Faqat uni qiladigan ishi shunchaki yoyib berish xolos. Hozir ko'p kishi ko'rsatishdi 1-tali apparatda chikchi ham ichida deb reklama qilishdi. Mana mana shu apparatimizni qo'lipi, xuddi mana shu o'rtasida chikchini ham shu plastmasadan uyib qo'yishgan. Aziz novoylar, bu apparatimiz 2 yil, 3 yildan beri ishlatgan joylar bor. Maqsadimiz o'sha sizlarga ko'proq xizmat qilsin deb ishlab chiqarilgan buni. Agar biz ham bittalik qilib o'sha chikichini ichida qilaman bo'lsa, ko'pgina sotamiz biz ham. Buni bilamiz, u hech narsa emas uni tayyorlash. Lekin mana bu narsa sizlarga ish bermaydi. Aziz novoylar, bitta narsani yaxshilab tushunib olinglar. Plastmassa bu. Agar chikich tayyorlanadigan bo'lsa, bu qo'libdan o'zi bilan bitta qilinadigan bo'lsa, ishlatasiz zo'r birinchi. Bir oy ishlatarsiz, balkim 2 oy ishlatarsiz, lekin sizga hech kim buni garantiya bera olmaydi. Yillab ishlatishga hech kim sizga garantiya bera olmaydi. Plastmassa u. Plastmassa dona-dona ninaga o'xshagan qilib chikich qilishadi. U sinib ketadi aziz obunachilar, aziz novoylar, hech qachon unaqa narsaga ishonib qolmadi. Bittali apparat ish zo'r ish bermaydi, ish yurg'izmaydi. Abiyomina kattami, 5 qop 6 qop, 10 qopgacha qilasizlarmi? Sizlar uchun eng kerakligi bu 3-tali apparat. 3-tali apparat o'sha keyinchalik boshqacha non chiqarmoqchi bo'lsangiz ham o'zgartirish kiritasiz sizlar bexijolat. Siz agar 1-tali apparat oladigan bo'lsangiz, mana bittadan knopkani bosib o'tirishingizga to'g'ri keladi. Knopkani bossasiz, joyida olasiz, bossasiz, joyida olasiz. Ashna qilib ish yurmaydi umuman. Undan ko'ra eng zo'r hozi trendda turgan mana shu 3-tali apparatimiz bo'libdi. Haqiqiy sizga tezda sifatli qilib chiqarib beradi. Keyin qolipimizni aytib o'tadigan bo'lsa, qolipimiz toza kompyuter stanolida chiqariladi. Bu oddiy qo'lbola qolip emas. O'zi arzon qilib apparatni ham qo'lbola qilib chiqarishdi. Mana qoliplarni ko'rib qo'ysangiz, o'zingiz bilasiz mana. Oddiy plastmassadan super kleyda yopishtirib qilinibdi. Ha, bu qoliplar hech qanchaga yaramaydi mana, oddiy hech qancha bo'lmagan sinib ketadi. Ha, bularga biz bemalol 2 yil garantiya beramiz bu qoliplarga. Narxi hech qancha farq qilmaydi qolipni. Mana shu qoliplarni ham 150 dollar, 100 dollar qilib berishdi. Lekin hech qancha sizlarga xizmat qilib bera olmaydi bu qoliplar. Ha, bizniki mana haqiqiy toza plast, GOS standartidan o'tgan. O'sha 2 yil, 3 yil sizlarga xizmat qiladi. Undan ham ko'p xizmat qilaveradi bu qoliplar. Xudo xohlasa. Keyin motor qismiga keladigan bo'lsa, motor qismini ham katta motor qo'yilgan, kichkina oddiy motor qo'yilmagan. Keyin mana nasoslari. Oddiy nasoslarni e'tibor beradigan bo'lsangiz, 2 taligiga hech qachon bu apparatni solishtirmani, aziz novoylar.
Nexia bilan Nexia 3 farqi bor. O'zingiz bilasizlar, bu narsani aytuvchi shart emas, lekin ko'p telefon qilib ikkitalarga solishtirishdi. Bu ikkitalar emas, bu 4-chi pokoleniya stano. Lazer qo'yilmagan, birinchi lazer qo'yib chiqariladi. Hozir unaqa lazer pazir ishlatilmaydi. Nimaga sifat chiqarish uchun ichki tizimasini kuchaytirganmiz. Hozir bu 4-chi pokoleniya bu. Hozir bu 4-chi pokoleniya lazer tizimasi u oldin birinchi qilganmiz. Keyin kompyuterli qilingan. Kompyuter o'sha svet o'chib, zamokani bo'ladigan bo'lsa, programmasida chiqib ketar ekan. Unaqa narsalar chiqib, attashab turib kompyuter tizimasini ichkariga o'rnatilgan aqlli tizimasi bu apparatlarni. O'sha tok kuchayib ketadigan bo'lsa, o'zini bloklab, o'zini hali himoya qiladigan tizimalari bor. Apparatimiz 220 volt tokka ishlaydi, 0.75 tok oladi. Unaqa ko'p tok ishlatmaydi. Agar tokingiz pasayib ketadigan bo'lsa, 170 bo'ladigan bo'lsa ham ishlayveradi. Mana hozir 230 ko'rsatgan ekan. Bu datchikka qancha volt tok bor sizda o'shalarni ko'rsatib turadi. O'shaning uchun bu apparat olmoqchi bo'lsangiz, uzoq o'ylatgan bo'lsangiz, kelajakni o'ylab chiroyli yaxshi biznes yurg'izaman degan bo'lsangiz, mana shu 3 tali apparatni tavsiya qilaman. O'sha aytganda 3 yildan beri ishlatgan joylar bor. Zo'r xursand, 2-chi, 3-chi apparat sotib olganlar ham bor. O'sha bitta novoxona yana ham kuchaytirib olishdi, bilishdi bu apparatni haqiqatda sifatliligini. Shuning uchun aziz obunachilar, hozir videoni oxirida o'zimiz To'raqo'rg'onda o'rnatilgan apparatni videosini qo'yaman, ko'rasizlar. Like bosish esdan chiqmasin. Kengroq tarqalishiga yordam qilinglar, o'sha tanish novoyiga tarqatib qo'yasizlar aziz obunachilar. Kimga kerak bo'lsa, qanaqa nom bo'lishidan qat'iy nazar, Xudo xolasa olib borib o'rnatib, nomni chiqarib beramiz, ko'rsatib beramiz. Kanalimizni ko'rtgan bo'lsangiz, bitta novoxonadan bitta video qimitdi. Qayda qanaqa non chiqaritgan bo'lsak, o'sha joydagi nollarni ko'rsatib video qilibdi. Hamma joyda har xil non chiqadi. Bitta nonni ko'rsatmibdi aziz obunachilar. O'shanda o'z bilib olsangiz bo'ladi, sifati qanaqaligini. Xudo xolasa, chiroyli qilib o'xshatib obarib o'rnatib beramiz. Bemalol zakaz qilaverasizlar aziz obunachilar. Telefon raqamlarga aloqaga chiqsangiz, Telegramimiz ham bor. Albatta, sizlarni ko'nglingizda chiroyli qilib o'xshatib beriladi. Mana apparatimizni yaxshilab ko'rsatib qo'yay. To'rt qop yopilibdi-da kuniga. Ha, to'rt qop.
Okuvuzunuzdan ishlarni ish haqiqatda yengillashtimi? Ishingiz yengillashtimi, yaxshimi? Albatta yengillashdi. Bergan pulingizga rozimisiz? Rozimiz, yaxshi chiqdi. Yaxshi. Xudo xolisi, apparatga garantiya, men o'zlar ishlatib berishdi. Ishlashi zo'r. Qatta. Noilaga omad, qo'linglar yaxshi narsa. Bunu yaptırmamak ya ama işte. Mantas kırıyor biraz. Müzik yok var esin. Bazı mantıklar. Bunun içinde 26 kilo su düşken 2 kilo yok var 280 gram ne oldu? Cimcimeli ne oldu? Adamlar yalnız zor çıktı.